Mandan so'rashadi. Nega dedi ochiqcha gapiraverasan? Qo'rqmaysanmi? Kallang ikkitami yo yuraging otdi kallasidami? Nega bunday qilasan dedi. Har kuni ertalab turganimda o'ylayman. Balki bugun mening oxirgi kunimdir. Ana shunday o'ylab yashab ko'ring. Bugun mening oxirgi kunim bo'lsa nima bo'ladi? Qanday yashaysiz? Va qanday adolatsiz, haqsizlik bo'lsa, qanday unga qarab turasiz? Va qanday kuch topasiz? Shu sirni yechimi shu xolos. Boshqa hech narsa emas.